Assalomu alaykum hammaga. Bugun 33-test yechimini ko'rib chiqamiz. Birinchi savol. Ikkita sonning yig'indisi 48 ga teng, ulardan biri ikkinchisidan 8 ga ko'p deyapti. Demak, bittasini x deydigan bo'lsak, ikkinchisi x plus 8 bo'ladi. Ularning yig'indisi esa 48 ga teng. X ga x ni qo'ysak 2x bo'ladi. 8 ni o'ng tarafga ayirishib o'tkazadigan bo'lsak, 48 dan 8 ketsa 40 bo'ladi. Endi x ni topmoqchi bo'lsak, 40 ni 2 ga bo'lamiz, 20. Endi bizdan sonlardan kattasini so'ragan, demak kattasi 28 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob C. Farzandingiz prezident maktabida o'qish kerak. Nega deysizmi? Agar farzandingiz tengdoshlaridan ko'ra zehnliroq bo'lsa, qiziquvchan farzandingizning savollariga javob topa olmayotgan bo'lsangiz, maktab darsliklari uni qoniqtirmasa, xuddi o'zi kabi qobiliyatli tengdoshlari bilan o'qishiga imkoniyat yaratib bering. Farzandingizni prezident maktabida doimiy ustozlar nazorati, 5 mahal taomlanish, zamonaviy o'quv xonalari va xavfsiz yotoqxona, tajribali ustozlardan iborat jamoa kutmoqda. Bu yerga o'tish ko'prigi esa Orbital Education o'quv markazida mujassam. Unutmang, farzandingiz ko'cha changitib yurish uchun emas, lider bo'lish uchun tug'ilgan. Batafsil ma'lumot olish uchun esa quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Orbital Education bizda kelajak liderlari ta'lim oladi. Ikkinchi savol. Qutida 12 ta qizil va 8 ta ko'k sharlar bor. Tasodifiy olinganda qizil chiqish ehtimoliga qanday deyapti. Buning uchun jami qizil sharlarni topamiz, ya'ni jami sharlar 20 ta, o'shandan 12 tasi qizil. Demak, ehtimolligi 20 dan 12 bo'ladi. Endi surati mahrajini 4 ga qisqartiradigan bo'lsak, 3 taqsim 5 bo'ladi. Bu A javobda turibdi. Uchinchi savol. Sinfda o'g'il bolalar soni qiz bolalar sonidan 6 ta ko'p deyapti. Demak, qizlarni x deydigan bo'lsak, o'g'il bolalarni x plus 6 deymiz. Endi sinfga 2 nafar qiz kelgandan keyin qizlar soni o'g'il bolalar sonining 3 dan 2 qismiga teng bo'ladi deyapti. Demak, ikkita qiz bola kelgandan keyin qizlar soni x plus 2 ga teng bo'ladi. O'g'il bolalar soni, ya'ni x plus 6 ning 3 dan 2 qismiga teng. Ikkala tomonni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, chap tarafda 2x plus 12 bo'ladi, ya'ni 2 ni qavsida ta'sir ettiramiz. O'ng tarafda esa 3 ni ko'paytirsak 3x plus 6 bo'ladi. 2x ni o'ngga, 6 ni chapga o'tkazadigan bo'lsak, x teng 6 bo'ladi. Bu qiz bolalar sinfi. Bizdan dastlab nechta o'g'il bola sinfda bo'lgan desa, demak 6 ga 6 ni qo'shamiz, 12 bo'ladi. To'g'ri javob A. To'rtinchi savol. 36 va 48 sonlarning umumiy bo'luvchilar yig'indisini topishimiz kerak. Dastlab 36 ni va 48 ni alohida bo'luvchilarni yozib chiqamiz. 36 niki 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18, 36. 48 niki esa 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24, 48. Ikkalasida ham umumiylarni topib chiqamiz. Ya'ni bular 1, 2, 3, 4, 6 va 12. Endi bularning yig'indisini topadigan bo'lsak 28 bo'ladi. To'g'ri javob B. Xo'p. 5-savol. Ushbu ifodani qiymatini topishimiz kerak. Ya'ni 3 ning 5-chisi bo'lingan 3 ning 2-chisi ko'paytirilgan 3. 3 ning 5-chisi bilamizki 243 ga teng, bo'lamiz. 3 ning 2-chisi 9 ga teng va 3 ga ko'paytiramiz. 243 ni 9 ga bo'lsak 27, 3 ga ko'paytirsak 81 bo'ladi. Bu esa C javobda mavjud. 6-savol. Velosipedchi 1 minutda 300 metr masofani bosib o'tadigan bo'lsa, 50 minutda qancha masofani bosib o'tadi deyapti. Demak, 50 ni 300 metrga ko'paytiradigan bo'lsak, 15000 metr bo'ladi. 15000 metr esa bu 15 kilometrga teng bo'ladi. To'g'ri javob C. 7-savol. Qanday sonning 20% 18 ga teng deyapti. Demak, o'sha sonni A deb belgilab oladigan bo'lsak, uning 20% topish uchun 20 ga ko'paytirib 100 ga bo'lish kerak. Shunda natija 18 ga teng bo'lishi kerak. Bu yerdan A ni topishimiz uchun 18 ni 100 ga ko'paytirib 20 ga bo'lamiz. Natija 90 ga teng bo'ladi. Bu C javob bo'ladi. 8-savol. Quyidagi variantlardan qaysi biri 1 dan katta, 1,5 dan kichkina deb aytyapti. Demak, 1 va 1,5 oralig'ida bo'lishi uchun kasrimiz 5 taqsim 4 ga teng bo'lishi kerak. Chunki 5 taqsim 4 degani 5 ni 4 ga bo'lsak 1,25 ga teng bo'ladi. 1 va 1,5 oralig'ida. Bu esa A javobda turibdi. 9-savol. Eng kichik 2 xonali tub son topishimiz kerak. Bu 11 va eng katta 1 xonali tub son topishimiz kerak. Bu 7. Ularning yig'indisi esa 18 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob A. 10-savol. Agar A 2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, mana bu ifodaning son qiymatini topishimiz kerak. Demak, A ni o'rniga 2 ni qo'yadigan bo'lsak, 2 ni kvadrati 4, 3 kara 4 bo'ladi. Ayrilgan. A ni o'rniga 2 qo'ysak, 4 kara 2 plus 1. 3 kara 4 12, 4 kara 2 8, 12 dan 8 ayirib 1 ni qo'ysak 5 bo'ladi. Bu esa B javob bo'ladi. 11-savol. Uchburchakning ichki burchaklari nisbati 2, 3, 4 kabi deyapti. Demak, bilamizki uchburchakning ichki burchaklari yig'indisi 180 gradus. 2x, 3x, 4x ning yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerak. Endi 9x teng 180, x teng 20. Bizdan uchburchakning katta burchagini so'rayapti. Katta burchagi 4x ga teng edi. Demak, 4 ni 20 ga ko'paytirsak 80 gradus bo'ladi. To'g'ri javob C. 12-savol. 3 hafta va 4 kun jami necha soatga teng deyapti. Dastlab 3 hafta va 4 kunni kunga aylantira olamiz.
3 haftamiz 21 kun, 4 kunga qo'shsak 25 kun bo'ladi. 25 kunimiz har kuni 24 soat bo'lgani uchun 25 ni 24 ga ko'paytiramiz, 600 soat bo'ladi. Bu B javob bo'ladi. 13-savol. 36 va 48 ning eng katta umumiy bo'luvchisini topishimiz kerak. Buning uchun har birini tub ko'paytiruvchiga ajratib, ko'paytmani daraja shaklida yozib olamiz. Ya'ni 36 teng 2 ning kvadrati ko'paytirilgan 3 ning kvadrati, 48 tenglik 2 ning 4-si ko'paytirilgan 3. Endi e kubini topish uchun ikkalasida borning kichkina darajasi olinadi. Ya'ni 2 ning ikkinchisi, bu yerda 2 ning 4-si. Kichkinasi 2 ning ikkinchisi bo'ladi. Bu yerda 3 ning ikkinchisi, bu yerda 3 ning o'zi. Demak, 3 ning o'zini olamiz va hisoblasak 12 bo'ladi. To'g'ri javob B. 14-savol. Ushbu qonuniyatda so'roq o'rnida turishi kerak bo'lgan sonni topishimiz kerak. Qonuniyat quyidagicha. 2 ni o'zidan keyingi songa ko'paytiramiz, 6 bo'ladi. Ya'ni 2 kere 3. 3 ni ham xuddi shunday o'zidan keyingi son, ya'ni 4 ga ko'paytiramiz, 12 bo'ladi. 4 ni o'zidan keyingi son 5, ko'paytirsak 20 bo'ladi. 5 ni o'zidan keyingi son 6 ko'paytirsak 30 bo'ladi. To'g'ri javob B. 15-savol. Qandaydir sonni 4 marta orttiramiz, ya'ni 4 ga ko'paytiramiz va 8 ni ayirgan paytimizda natija 24 ga teng bo'ldi deyapti. Demak, x ni topish uchun -8 ni bu qo'shuv qilib o'tkazamiz, 32 bo'ladi. X topmoqchi bo'lsak, 32 ni 4 ga bo'lamiz. To'g'ri javob C da, ya'ni 8 bo'ladi. 16-savol. 3 ta ketma-ket sonning 3 ta ketma-ket juft sonlarning o'rtachasi 18 ga teng deyapti. Demak, ketma-ket sonlar ikkita farq qilgani uchun birinchisini x, keyingisini x + 2, keyingisini x + 4 deymiz. Endi ularning yig'indisini 3 ga bo'lgan payt natija 18 ga teng bo'lishi kerak. Demak, qavsni hisoblaydigan bo'lsak 3x + 6 bo'ladi. Bo'luvchini ko'paytirishga o'tkazadigan bo'lsak 54 ga teng bo'ladi. 3x teng 54 dan 6 ni ayirsak 48, x topmoqchi bo'lsak 48 3 ga bo'lamiz 16. Bizga sonlardan kattasini so'rayapti. Demak, bu sonlar 16, 18 va 20, kattasi esa 20 ga teng. Bu B javob bo'ladi. 17-savol. Kvadratning perimetri 40 sm bo'ladigan bo'lsa, yuzini topishimiz kerak. Bilamizki, kvadratning perimetri 4a formula bilan topiladi. 4a 40 ga teng bo'lsa, a teng 10 ga teng bo'ladi. Endi yuzini topish uchun tomonini o'ziga o'zi ko'paytirishimiz kerak. Tomoni 10 ga teng bo'lsa, 10 kere 10 100 bo'ladi. Bu C javob bo'ladi. 18-savol. Qandaydir sonning kvadrati o'zidan 20 ta ortiq deyapti. Demak, a kvadrat a + 20 ga teng. Bu qoidaga esa faqat 5 to'g'ri keladi. Chunki 5 ning kvadrati 25, 5 dan 20 ga ortiq. To'g'ri javob B. 19-savol. Usta bir o'zi 6 kunda bajaradi, shogird esa 12 kunda bajaradi. Ikkalasi birgalikda qancha vaqtda bajaradi deyapti. Demak, 1/6 + 1/12 teng 1/x. Bu ikkalasi qanchada bajarishi. Ifodani yechadigan bo'lsak, x teng 4 bo'ladi. To'g'ri javob B. 20-savol. Qanday sonning 5 dan 3 qismi 18 ga teng deyapti. 5 dan 3 qismi 18 ga teng bo'lgan son topish uchun 18 ni 3 ga bo'lib 5 ga ko'paytirishimiz kerak. To'g'ri javob 30 bo'ladi. Ya'ni 30 ni 5 dan 3 qismi 18 ga teng. Bu esa B javob.